O'zbekiston bag'ri keng xalqi. Avvalambor sizlarga katta rahmat. Bugungi bizlarda xayriya konsertimizga o'z hissalaringizni qo'shganlaringiz uchun. Hayotda mana yaqinda o'zimiz ko'rdik, Turkiyada nima qanday fojialar bo'ldi. Xudo o'sha har kun bergan har bir daqiqasiga shukrona aytib, o'sha bolamiz oldimizda bo'lganda asosiy berilgan maqsadimiz nondan ham oldin mehrimizni bersak, bir-birimizga hamxo'rligimizni bersak, borimizga shukrona qilib yashasak, ana o'shanda odam ko'ngli tinch, bag'ri keng, bir kuchli bir millatga aylanadi. Bugungi Navruz konsertimizni biz xayriya konserti qilib e'lon qildik. Bu xayriyadan tushgan barcha pullar autizmdan va boshqa zaifligi bo'lgan bolajonlar bilan ishlaydigan iymon tashkilotiga yo'naltiriladi. Sahnaga iymon tashkilotining vakili Mamarhimova Shahobani taklif qilamiz. Здравствуйте, уважаемые гости, уважаемые родители. От имени некоммерческой, негосударственной организации я также присоединяюсь к словам мистера Лазиза и хочу поздравить каждого сидящего здесь с наступающим праздником. Пожелать каждому здоровья, благополучия, весеннего настроения, надежды. Пусть эта весна принесет много-много радости. Кратко хочу сказать, что наша организация, миссия нашего организации является вовлечение детей с синдромом Дауна, аутизма и с другими особенностями в социум, помочь им адаптироваться и жить полной настоящей жизнью, как все дети. Поэтому мы, у нас есть музыкальная группа Джанон. Джанон, вы сейчас увидите, как выступают дети также в инклюзивном пространстве. То есть с обычными детками танцуют дети с ментальными особенностями. И в конце я бы хотела поблагодарить за такое содействие, за поддержку нашего ННОИМОН, мистера Лазиза, а также президентскую школу. Удачи вам и всего самого доброго. Farzand qanday bo'lishidan qat'iy nazar, har bir farzandi o'ziga qorachig'iday aziz. Hozir Samarqand shahridagi prezident maktabimiz biz o'zimizga shunday missiya qo'ydik boshlanishi. Mana shu iymon tashkiloti men bu odamlarni yaxshi taniyman. Ko'plari ota-onalar, ko'plari o'zlarining farzandlari buni zaiflik deb bo'lmaydi. Hammamiz har xil, to'g'rimi? Shuning uchun Adaryonni deb har doim aytishga harakat qilaman, Adaryonni. Ana shunday farzandlarni, xuddi sizlar farzandlar uchun ota-onalari nodavlat, notijorat tashkiloti tuzishib, o'zlar har doim ishlashib, qayerdan bo'lsa ham yordam, moliya, nima yordam bo'lsa ham topib o'sha mana shunday aziz farzandlarimizga o'zimizda barcha farzandlar qatorida bir xil o'sib, ulg'ayib, mana shu O'zbekiston bizlarga qanday bo'lsa shulardagidek birday yashab hayot kechirishsin deb harakat qilaman. Shuning uchun iymon tashkilotiga bitta qarsak sharaflaydi. Ochilishimizda iymon tashkilotining jamoat degan ansambli bilan boshlaymiz. Hammaga katta rahmat va xayrli kech. Thank you.
Ey yigitler, yolumuzdan kaçınlar. Kaçmazak nima qilasizlar? Nima? Maftuning bilan filmdagi rekvizitga tushib berishimizni xohlaysizlarmi? Kelinlar qo'zg'olonidagi Nigora xonim aytganidek, chuchvarani xom sanabsizlar. Hoş, ortam rejissör. Biz hal etken film. Ne var bu burada? Ben hayranım. Şunday katta boydakta yakış sinyaliye bir takçatı olmasak. Rahat. Şunday sanatçı var şakırımız sanatları. Sizlerin gizgen mas gelmese. Şuna kası borda biliyorsun. Bunda sizge sanatını kursatçıka dayatırken yaşandık oraya. Marhamat. Çakırayma. Aha, elbette. Ana, marhamat. Başla. Thank you.
sizga haqiqiy talantlar qanday bo'lishini ko'rsatay. Endi. Qayerga? Yuray. Odam bosib ketdi tumondan. Kechir.
mümkün mü? Gelin, gelin. Bizden bir talant orada talant. Merhaba. Kursatsan olalım mı? Elbette. Rahmet.
Eyvdan izlashni boshlasam ekan. Ey-ya. Birinchi qadam. Assalomu alaykum. Do'stlar, sizga nima xizmat? Xullas, men kinorejissyorman. Rejissyor. Maftun bo'ldim degan kinokartinalar. Kinokartinalar. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Demak, sizga talant kerak, do'stlar. Ana, endi o'zingiz boshla. Shunday qilib, artist izlayapman-da. Shunday, shunday. Ha, ham artist biz tarafda bo'lsa, do'stlar. Mana, sizga shuncha talant. Qani, qani, ham talant.
Toshkentga Rizqon. Ertaga ham indinga ham keta olmaydi. Nega? Qizlarim haftaning har chorshanbasida radioda konsert berishadi. Muxlislari ularga juda ham o'rganib qolgan. Buni qarang, mana aytamiz. Chorshanbadan kechasi. Bo'ldi. Nima? Endi Yulduzxonni yetizlash kerak. Yigitmi? Ha, Yulduzxon qizimizga bitta kelishgan yigitamiz. Bilasizmi? Men ham sizga o'xshab san'atga juda yaxshi ko'raman. Siz izlagan yigit Xorazm, Xivada bo'lsa kerak. Ajoyib talant, traktorchi Jumaniyozov. Esingizda bo'lsa, Sharif Jumaniyozov. Yana yozmoqchi kerak. Xo'p. Jumaniyozov Sharif. Xiva. Noqa sizga rahmat. Qizga kechikmasin. Men endi Xivaga. Katta rahmat sizga. Yordam berish kerak. Bu san'atdir.
hammasini oldim. Bu qo'shiq aytadigan san'at ro'kimni bilmaysizmi? Ha, men ham san'atga juda ham ishqibozman. Siz yaxshi talant izlamoqdasiz. Shuning uchun Buxoroga boring. U yerda juda yaxshi san'atkorlar bor. Ularning biri Bakir Nazarovdir. U haydovchi, lekin ovoziga bulbul tan beradi. Ha, Bakir Nazarov. Eshitganman, eshitgan. Lekin Farg'onadan kim eshitgandim? Hech yuzini ko'rmaganman. Yo'q, Buxorodan topasiz. U har xil joylarda yashar, rad mashinasi bilan. Shofyor, deng? Ha, shofyor. Bakir. Bakir Nazarov. Rahmat sizga. Men unda yo'limni davom etaman.
Bugün de sınavımda. Sizde iki yüge taşalım. Biri kütüme başlığı olsa, ikincisi on biter. Kula zikala ziyan sizde sıklaştınız. Lekin şunu için iki oyuna bir de kalır. Lekin bana bırak ular sizge karşı çıkıp bizi birbirimizi tanımak diye durur. Çünkü siz sar ağır akıl bakarsınız. Kula tanımak ilişkiler sarı. İndi. Aykençem. Rejissor 3. batalyonda baletmeyizdir bilen taksı 3. batı gözetir. Ular becemeler rejissor onlardır. Yok mu? Dip yürürlük takavuk. Bunda kama ketti. Oraya tavaşağız şey.
hammasi tayyor bo'lsa, mana endi filmimizning asosiy qismiga o'tamiz. Asosiy qismda chiroqlarni to'la boshlash. Tayyormi hammasi? Tayyormisizlar? Xo'p. Chiroqlar. Kamera. Çıraklar, kamera ve motor. Thank you.
Xo'sh. Va mana xoyat olimni. Bosqichda 3-o'rinda qo'lga kiritib, maxsus stipendiya sohibi bo'lishdi.
Bundan tashqari maktabimiz musiqa to'garagi ishtirokchilari Muxtor va Laylo Sankt-Peterburg xalqaro musiqa tanlovida birinchi daraja diplomini qo'lga kiritdi. 6 sinf o'quvchisi Toymas va Kumush Karim Azizbeklar eng faol ijodkor onlayn tanlovining maxsus diplomini egasi bo'lishdi. Saydaliyev va Sharofatbekov Toshkent shahar hokimi uchun o'tkazilgan Toshkent Open shaxmat turnirida D guruhida birinchi o'rinni qo'lga kiritdi va maxsus sovg'alarga ega bo'ldi. Shuningdek, 10 sinf o'quvchisi Jo'raqulova Shahrizoda Oxford yozgi maktab sun'iy intellekt bo'yicha esselar tanlovi g'olibi bo'ldi. 10 sinf o'quvchisi Pulatova Sevara Cambridge yozgi maktabining esselar tanlovi bo'yicha g'olib bo'ldi. Olqishlaringiz. Bu ikkala qizimiz 10 sinf qizlarimiz Tech Girls tanlovining STEM fanlari bo'yicha o'sha muqobil final ishtirokchisi bo'lishdi. Shuningdek maktabimizda bu o'quv yilida yosh toifalarga ajratilgan U12, U14 futbol alohida terma komandalar shakllantirildi. Milliy chopqa sportlar chaladigan ansambl shakllantirildi. Bu yutuqlarimizni sanasak albatta juda ko'p. Mana shu yutuqlarimiz albatta mana shu o'quvchilarimizning juda ko'pchilik ota-onalar sizlarning farzandlaringizning yutuqlaridir. Bugungi mana shu hisobot konsert ham bularning yutuqlaridir. Bitta mana shu o'quvchilarimizga olqishlaringizni bildiring. E'tiborlaringizga rahmat.
front. International teachers, local teachers, so here, Kiev, Kiel, all teachers and staff of Summer Hill Presidential School. Mahali, everybody, Kiel. Hermagli, these are the wonderful people who take care of your wonderful babies 5 days per week. They all work tirelessly to make sure that the dream of the president of Uzbekistan come true. All the local teachers, all the international teachers, Sohib Akir, always with his camera. Başka yeri bu meydan. Şunun için sarıkat